Bugungi kunda hududlarda yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash va qoida buzarliklarga qarshi kurashish bo'yicha mahallabay ishlash tizimi joriy etildi. Endilikda Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan mahallabay ishlash tizimini amalga oshirish borasida Jizzax viloyatining Do'stlik, Paxtakor, Mirzacho'l, Sharof Rashidov va Forish tumanlarining mahallalarida amaliy ishlar olib borildi. Boshqarmaning mas'ul xodimlari tomonidan mahallalardagi mavjud beshlik, ya'ni mahalla raislari, tuman hokimi yordamchilari va tegishli tashkilot mas'ullari bilan mahallabay ishlash tizimi borasida uchrashuvlar tashkil etildi. Mahallabay ishlash tizimi davomida ushbu hududlarda maxsus reyd profilaktik tadbirlar olib borildi. Bugungi ko'rsatuvimizda aynan hududlarda tashkil etilgan reyd tadbirlari va ushbu reyd tadbirlarda harakat ishtirokchilari tomonidan yo'l qo'yilgan qoida buzarliklar haqida so'z yuritamiz. Olib borilgan reyd tadbirlari davomida bugungi kunda fuqarolar uchun qulay va yaqin yordamchiga aylanib borayotgan mototransport vositalari va ushbu mototransport vositalari haydovchilari tomonidan sodir etilgan qoida buzarliklar aniqlandi. Sizni nima sababdan to'xtatganini bildingizmi? Yo'l patrulini ko'rdim. Yo'nalishga qarama-qarshi harakatlanib kelyapsiz. Bundan tashqari mototransport vositalarini boshqarganda xavfsizlik qoidalarini bilasizmi? Nima bo'lish kerak? Kaska. Demak, xavfsizlik shlemi bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ha, traktor nariqda yursa, nariqa sig'may qoladi. Orqasida yursa bo'ladimi? Otdan o'tib borishimiz kerak-ku. Shuning uchun qarama-qarshi yo'nalishdan harakatlanib kelish kerakmi? Uyimiz mana yerda-da, aka. Bunaqasi aylanib borsak, qolib ketamiz. O'shancha oltidan o'tib yo'l ko'rsatib ketish kerakmi? Yo, siz o'zingizni hayotingiz xavfsizligiga qo'yib kelyapsiz. Yoningizda sherigingiz bor, ikki kishilar shu harakatdan kelyapsiz, to'g'rimi? Inspektor notariy itiraz bildiryapti sizga. Boshqa ilojimiz yo'q. Sizga to'g'ri tushuntirib aytayapmiz, aka. Yo, mana yo'l, aka. Mana yoningizda yo'l turibdi. O'sha yerga sig'maydi-ku, aka. Nima sig'madi? Orqasida yursangiz sig'ami? Oldidan o'tib yo'l ko'rsatib. Yo, yonida yurish. Oldiroq o'tib keting unda. Bu asos bo'lmaydi sizga. U bunaqa edi, bunaqa degan narsa asos bo'lmaydi. Nima uchun transport vositasini belgilanmagan, jihozlanmagan joyga yo'lovchi olyapsiz, akajon? Ustanovi bitim bo'ldi, aka, o'nga olib borib. Yo'l qurilishi. Hujjatdan sizlarni qo'yaringchi, bir ko'zdan kechiraylik ham. Hatto shlemdan ham foydalanmasdan kelasiz, bilasizmi? Jizzax viloyati Paxtakor tumanida o'tkazilgan reyd tadbiri davomida mototransport vositasi to'xtatib tekshirilganda mototransport vositasi haydovchisi shlem kiymaganligi va transport vositasining yuqorisida belgilanmagan joyda yo'lovchi tashiyotganligi va hozirgi kunda almashtirish kerak bo'lgan eski namunada haydovchilik guvohnomalari amal qilish muddatlari o'tganligi aniqlandi. Ushbu qoida buzarliklar bo'yicha belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirib, haydovchiga qonuniy chora ko'riladi. Bizga ma'lumki, qonunchiligimizda transport vositalarini tegishli hujjatlarsiz boshqarganlik uchun javobgarlik belgilangan. Biroq ko'plab haydovchilar tomonidan bugungi kunda transport vositalarini hujjatlarsiz boshqarish holatlari aniqlanmoqda. Haydovchi Do'st tumanida harakat davomida to'xtatib tekshirilganda haydovchi transport vositasini boshqargani aniqlandi. Cobalt rusumli 25P750KA avtomobil transport vositasini hech qanday hujjatlarsiz, haydovchi guvohnomasiz boshqargani aniqlandi. Haydovchi guvohnomasi olmagan. Tumanli haydovchi, yoshingiz nechida? 20 yoshda. 20 yoshda. Transport vositasini boshqarish shartlari bor-da, to'g'rimi? Transport vositasini boshqaradigan shaxs, ya'ni fuqaro aynan transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lishi shart, to'g'rimi? To'g'ri. Ushbu transport vositasi to'xtatib tekshirganimizda haydovchi voyaga yetmaganligi aniqlandi. Haydovchi guvohnomasiga ega emas, yo'lovchi tashish faoliyatiga shug'ullanayotgani aniqlandi. Holat bo'yicha Ma'muriy javobgarlik kodeksi 135 moddasiga asosan vaqtincha jarimadan qo'yamiz. Reyd davomida voyaga yetmagan shaxs tomonidan haydovchi guvohnomasi bo'lmagan transport vositasini boshqarib yurganligi aniqlandi. Vaqtincha jarimadonga olib boramiz. Vazirlar Mahkamasining 326 sonli qarori bilan texnik reglament tasdiqlangan bo'lib, ushbu qarorga asosan SPG 2 turdagi, ya'ni kapron qoplamali gaz balonlaridan foydalanish man etilgan. Biroq reyd tadbirlarida aynan ushbu turdagi gaz balonlaridan foydalanib yurgan haydovchilar aniqlandi. Hujjatlaringiz bormi? Yo'q. Hujjatlaringiz harakatlanib kelyapti, to'g'rimi? Ushbu transport vositasini Do'stlik shaharchasida to'xtatganimizda haydovchining hech qanday hujjatlari yo'qligi aniqlandi va ushbu transport vositasini yukxonasini tekshirganimizda noqonuniy gaz balon o'rnatib olganligi, ya'ni kapron gaz baloni o'rnatib olganligi aniqlandi. 512. Voy, qanday o'tkazdingizmi? Bu hurmatli haydovchi, bilmasmidingiz bu man etilgan, ya'ni SPG 2 turdagi gaz balon. Buni qayerdan gaz qo'yasiz? Qayerdan gaz qo'yasiz? Mashinadan o'tkazib yuraman. Ha, mashinadan mashinaga o'tkazasiz.
Ne gaz kuyu şakopçalardan o siz miydin? Gaz kuyu şakopçalardan. 20 ha? 20 var oturma degen bilmem. Bilasiz shuning uchun bu man etilgan. Bugungi kunda O'zbekiston hududida ya'ni foydalanish man etilgan gaz balon turiga kiradi, to'g'rimi? Kapro, ya'ni SPG 2 turdagi gaz balon. Ha? Shunday bo'lsa kerak. Shunday bo'lsa kerak, transvosta siz boshqarasiz-ku. Transvostangiz vaqtincha jarmaydonda turadi. Transvostasini to'xtatganimizda haydovchining hech qanday hujjatlari yo'qligi, hujjatlarni boshqarib yurganligi va davlat standartidan o'tmagan, ya'ni kapron gaz baloni o'rnatib olganligi aniqlandi. Ushbu transvostasini vaqtinchalik saqlash uchun jarim maydoniga yuborilmoqda. Mahalla bo'y bo'yicha o'tkazilgan reyd tadbirimiz davomida transvostasi to'xtatib tekshirilganda, ushbu transvostasining haydovchisida haydovchilik guvohnomasi yo'qligi va transvostasiga hozirgi kunda transvostasiga qo'yib foydalanish man etilgan turdagi gaz balonlar o'rnatilganligi aniqlandi. Belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirib, transvostasini saqlash turmaqida jar maydoniga qo'yilmoqda. Yo'l patrul xizmati inspektori tushuntirib bergan bo'lsa kerak, ya'ni belgilangan tartibda man etilgan gaz balon turini o'rnatgan, to'g'rimi? SPG2, ya'ni kapron. Nima uchun? Aka, sharoit sal og'irroq uchun kapronni almashtirmayman. Mumkin emasligini bilardiz dedi. Ushbu transvostasini haydovchisining hech qanday hujjatlari yo'qligi va ushbu transvostasiga mumkin bo'lmagan, ya'ni taqiqlangan gaz baloni, kapron gaz baloni o'rnatib olganligi aniqlandi. Jarima maydoniga vaqtinchalik saqlash uchun yuborilmoqda. Eng achinarlisi, o'tkazilgan reyd tadbirda avtotransport vositasini tegishli hujjatlarsiz foydalanish man etilgan, gaz balon o'rnatib, buning ustiga mast holatda boshqargan haydovchi aniqlandi. Men sizni gumon tariqasida tekshirib ko'rish uchun o'zimizda xizmatdan foydalanish uchun berkitilgan Alkastop 8000 GS apparatni gumon tariqasida tekshiryapman. Transvostasini yo'l harakati qoidalarining 7-bandiga asosan tegishli hujjatlarsiz boshqarib yursiz. Ushbu qoida buzarligingiz bo'yicha belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman deb. Keyin transvostangizga mana o'rnatib, hozirgi kunda transvostasiga o'rnatib foydalanish man etilgan turdagi kapron balon o'rnatgansiz bo'lgan. Tushunarlimi? Mana. Mana. Belgilangan norma var, o'sha norm belgilangan norm me'yorlaridan baland chiqsa, Alkastopda tekshiriladi. O'sha paytda apparatimiz tekshirgan xulosaga qarab qaror qabul. Tushunarlimi? Chuqur nafas oling. Cho'chimang, cho'chimang, xavotirlamang bu. Yoshingiz ulug', mana chuqur nafas oling. Bojon, nima? Xulosaga qarab qolamiz. Alkastop 8000 GS apparatda chiqqan xulosa bo'yicha ushbu transvostasi haydovchisiga alkogolda mast holati aniqlangani uchun belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, ushbu transvostasi vaqtinchalik jarima maydoniga olib borib qo'yiladi. Mast transvostasi orqali. Tushunarlimi? Transvostasini boshqarishda spirtli ichimlik ichmasdan har doim hushyor holatda hujjatlarni yoningizga olgan holatda boshqarishni so'rab qolamiz. Tushunarlimi? Joriy yilning 11-sentyabr kuni Sharof Rashid tuman hududida olib borilgan reyd tadbiri davomida oq rangli VAZ 2106 transvostasi to'xtatib tekshirilganda transvostasi haydovchisining haydovchilik guvohnomalari yo'qligi va transvostasiga hozirgi kunda o'rnatib foydalanish man etilgan turdagi gaz balonlar o'rnatilganligi va gumon tariqasida Alkastop 8000 GS apparatda tekshirganimizda transvostasi haydovchisi 320 mg alkogolda mast holati berganligi uchun ushbu transvostasi haydovchiga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirib, vaqtinchalik saqlash uchun jarim maydoniga qo'yilmoqda mast transvostasi orqali. Bizga ma'lumki, yuk transport vositalarida yuk ortish va yuk tashishda ham belgilangan tartib qoidalar mavjud. Biroq ushbu lavhada ko'rishingiz mumkinki, haydovchilar ushbu talablarni buzib harakatlanganligi aniqlandi. Davlat ahamiyatidagi ega avtomobil yo'lda harakatlanib kelyapti. Transvostasi oqimini ko'ryapsiz. Kuzatib kelyapsiz. Suv yo'qmagan. Asfalt qoplama qancha bo'lsa kelyapsiz. Flosantir kelyapsiz, to'g'rimi? E'tirozlar noto'g'ri. Transvostasi quvib o'tishga imkoniyat yaratmayapsiz. To'g'rimi? Shu tartibda o'rish mumkinmi yukni? Orqasini qarang. Komandir 50 soat kam ta'minlangan joy oldi. O'shama o'z bor yo'q bitta mashina. Mayli, bu har qanday holatda ham yo'l harakat qoidasiga amal qilib harakatlanish kerak. Yuk ortish talablari bor. Kengilab qo'yildi. Amalda yo'l harakat qoidalari da belgilab berildi. Tupuruvchan yuklarni ortganda albatta qishloq xo'jalik mahsuloti bo'lsa ham usti qalin bir zinda qalin qoplama bilan qoplanishi kerak. To'g'ri, ikkinchi qoplama sinovlardan chiqarilmoqda. Bu esa sizga sodiqlikdan foydalanish hisoblanadi, hurmatli haydovchi.
Sizga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. E'tirozlaringiz bormi? Yo'q. Sizda nima sababdan to'xtatishganini bildingizmi? Qaysi qoida buzildi sababini? Yuk ortish qoidalarini buzdingiz, ko'rdingizmi? Qonunchilikda belgilab qo'yilganki, o'sha yuk ortishda transport vositasini gabaritlaridan, ya'ni o'sha 1 metrgacha, ko'rdingizmi? Pastga ruxsat etilgan. Lekin sizga 2 metrdan ko'rishdi. Sizni qoida buzildi sababini. Olib borilgan reyd tadbirlariga yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan bugungi kunda qidiruvda bo'lgan transport vositasi aniqlandi. Nexia 1 rusumli transport vositasini to'xtatib tekshirganimizda transport vositasi qidiruvda ekanligi ma'lum bo'ldi. Ushbu sababdan transport vositasini vaqtincha saqlash jarimachasiga qo'yib turamiz. Sharof Rashidov tumani Qulama QF hududida reyd davomida VAZ 21 ko'rib turgan transport vositasini to'xtatish chorasini berganimizda jezil yordamida haydovchi to'xtamasdan harakat davom ettirdi. Haydovchini kuzatib kelib, transport vositasi hujjatlari tekshirilganda haydovchi hech qanday hujjatlarsiz boshqarib kelayotganligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan 194-chi modda bo'yicha ma'muriy elektron ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Transport vositasini vaqtincha jarima maydoniga qo'yib turamiz. Bugungi kunda haydovchilar tomonidan qoida buzib javobgarlikdan qutulish maqsadida yo'l patrul xizmat xodimlarining qonuniy talablarini bajarmasdan qochishga urinish holatlari ham uchramoqda. 1 sentyabr kuni Jizzax viloyati Sharof Rashidov tuman hududida o'tkazilayotgan reyd tadbirlari davomida uch transport vositasi to'xtatganimda qonun talabiga bo'ysunmasdan harakatni davom ettirib ketganligi aniqlandi hamda uchta choralar ko'rildi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 194 moddasi bo'yicha vaqtni saqlashni jarimachasiga qo'yib turamiz. Amaldagi yo'l harakat qoidalarining 91 bandida piyodalar o'tish joylarida va ulardan oldin 10 metrdan kam masofa qolganda to'xtash taqiqlanadi. Biroq ko'plab yo'nalishsiz va yo'nalishli yo'lovchi tashish va yo'nalishli yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi haydovchilar tomonidan ushbu turdagi qoidabuzarliklarni sodir etayotganliklar ham aniqlanib, ularga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'rilmoqda. Yangi tahrirda yo'l harakat qoidalari 91 bandida yozib qo'yildi. Piyodalar o'tish joyida va yetmasdan kamida 10 metr masofada to'xtashingiz kerak. Nima uchun shunday tartib qo'yildi? Mana yo'lovchi tashuvchi transport vositalari to'xtayapti, siz odam shuni odam olyapsiz. Bu siz sodir etgan qoidabuzarlik hisoblanadi. Sizga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. E'tirozlaringiz bormi? E'tiroz yo'q. Qayerda to'xtadingiz? Ha, bir yerda tutib olamanmi? Yo'q, penidan tushib ketdi birdan. Qayerda to'xtayapsiz-da, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Siz aytishingiz kerak, qayerda tushish kerak, qayerda tushmaslik kerak. Birdan tushib qo'y, biladam, avariyani yo'q, to'xtadim. Avariyani yo'q, to'xtagan ko'rdingiz. Avariyani da yo'q. Bila, birdan tushib qo'y, dedi. Necha metrgacha yetmasdan to'xtash mumkin, uni o'tib to'xtash mumkin. Metr amalda yangi tartibda yo'l harakat qoidalarini tasdiqlamoqchi. Xabaringiz bor. Yo'lovchilarni tushirish, odam olish jarayonida peshobotga piyodalar o'tib yo'lakda 10 metr yetmasdan oldin piyodani tushirishingiz, yo'lovchini olishingiz mumkin. Bular amaldagi yo'l harakat qoidalari 91 bandiga muvofiq qoidabuzar hisoblanadi. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz, hurmatli haydovchi. E'tirozingiz yo'q. Amaldagi yo'l harakat qoidasi 91 bandi. Ya'ni piyodalar o'tish yo'lakchasidan 10 metr yetmasdan, 10 metr to'xtay, ustini bosib tursangiz qoida buzilishi sodir qilgan bo'lasiz 91 bandida. Peshobotdan o'tishni tushirganingizdan muammo yo'q. Yaqinda o'sha yerda bo'lki yozuvdida 83500 so'm 3 kun oldin to'ladim-da, ukajon. O'zingizga tegishli xulosa chiqarmaysiz-da, demak. Mayli, qanaqa qilib orqasiga ogohlantiring. Hujjatlar ta'minini hurmat qilasiz. Xabaringiz bo'lsa, transport vositalari piyodalar yo'lakchasidan necha metr oldin to'xtatilgan? 3 metr. 3 metr. 3 metr degan eskisi ham yo'q degan. 5 metr degani eskisi-da. Klient to'xtatish yerda tushaman, peshobotdan o'taman dedi. Siz nima uchun shaxt yo'qsiz? Klient bilmaydi demaksiz, shaxt yo'qsiz.
Travamı okup olacağız. Haydi ötürü bir okunamanı. Haydi çiz gereydi. Beşi kottan ötür, çül çiz gereydi. Doğru mu? Eğer sizce ne doğru etrafı ileteceğim bu zaman? Ben ne yapacağımız doğru. Bizga ma'lumki, amaldagi yo'l harakat qoidalarining 91-bandida piyodalar o'tish joylari va ulardan oldin 10 metrdan kam masofa qolganda to'xtash taqiqlangan. Biroq bugungi kunda ko'plab haydovchilar tomonidan, ayniqsa yo'nalishsiz va yo'nalishda yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi haydovchilar tomonidan ushbu qoidalarni qo'pol ravishda buzish holatlari kuzatilmoqda. Olib borilgan red tadbirlar davomida shu kabi qoidabuzar haydovchilarga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'rilmoqda. Yuqoridagilarni inobatga olgan holda barcha harakat ishtirokchilaridan qoidalarga amal qilishlarini so'raymiz.